kuni siz survival qilayotganingizda rudalar tugab qolganini sezasiz hamda rudalar qazib kelish uchun g'orga borasiz va siz g'orda turganingizda ko'zi ko'r bo'lgan buqa chiqib keladi. Hello hammaga boylar va qoravoylar. Bugungi videomizda biz o'sha ko'zi qonga ko'milgan buqa haqida gaplashamiz. Agarda sizlar bu videoni kechqurun ko'rayotgan bo'lsanglar, demak tualet admin. Boshlashdan oldin yaxshilab tayyorlab oling va choy olishni ham esdan chiqarmang. Xo'sh, men Warden haqidagi ma'lumotlarni boshlasam, bizaga Warden ilk bor 1.19 versiya, ya'ni The Wild Update biyomida bu. Короче, shu versiyada ko'rinish bergan. Qanaqa ko'rinish bergan? Qo'shilgan. Bu voqea 2022-yil. O'sha paytlarda qaysidir bobo Next'e legenda deb yurgandi. Qisqasini aytib tushuntirib bersam, Minecraft ya'ni Mojang kompaniyasi playerlarga, ya'ni bizaga adrenalinga boy bo'lishi uchun ko'zi ko'r buqani Minecraftga qo'shganlar. Yaxshiyam ko'zi ko'rni qo'shgani, bo'lmasa nima ham bo'lardi-ya? Wardenni hech kim bilmaydigan siri, uning ko'zlari ko'rmaydi. Daha bolalar, uning ko'zlari ko'rmaydi, sababi unda ko'z yo'q. Wardenning ko'zlari shunchaki ko'rki, даже mana bu qizdan-da ko'r. Stop, bu qizning ko'zlari vapche ko'r. Bu eshakni siydimi nima balo? Yana bir gap, Wardenning quloqlari mana bu fildan-da yaxshi eshitishini bilarmidinglar? Ha, bu yolg'on, ishonmanglar. Uning yana bir qobiliyati, uning kuchi juda ham ko'p, bolalar, uning kuchi juda ham ko'p. U hattoki Mike Tysondan ham kuchli. Minecraft albatta, haqiqiy hayotda emas. U hech o'ylab o'tirmasdan Minecraft playerlariga hamla qiladi va shu yo'l bilan o'ldiradi. Wardenning yana bir ajoyib qobiliyatlaridan biri bu shudder deb ataladi. Bu qobiliyat yordamida u atrofdagi jonli mavjudotlarni harakatlarini cheklay oladi va bu juda ham zo'r degani. Agarda bu qobiliyat menda bo'lganda bilardim nima qilishni. Mana shunaqa qilib videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, bu video orqali siz kerakli bo'lgan ma'lumotlarga erishdinglar. Agarda sizlar boshqa mob yoki creepypasta haqida shunaqa video bo'lishini xohlasanglar, kommentariyalarda yozib qoldinglar. Iloji boricha atvis qaytarishga harakat qilaman. Yana bir gap, videoning nega uzoq bo'lgani sababi shunchaki bu materiallarni tayyorlashim va tezda bularni YouTube'lardan yoki boshqa platformalardan qilish juda ham qiyin bo'ldi. Shuning uchun mehnatimni qadrlab like va obunani bosasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan Prezident MC bo'ldi. Albatta Telegram kanalimga ham o'tib qo'yish